55. Neç billah mulda aka to'rasiga? Az mana beraman. 56 bo'ldimi? 54 bo'ldi ana to'xtanga bilan. Qo'y ber. Mana aka. Sen qo'y ber. 55 aka. 55. Shukur. Nech billah mulda aka to'rasiga? Hozirga men bermayman. Mana men beraman. Nech billah mulda aka to'rasiga? Yana joyiga ekan. Joyigami? Nech billah mulda to'rasiga aka? 62 mingdan bo'libdi. Qirg'iz biqamiz to'rasiga. 455 kilo chiqdi. Baxtiyor aka qanchadan bo'ldi? 4 tasi. Bilishmas ekan. 4 ta shivat qilgan bir joyga. Aka nech pul bo'ldi bu? 19 million 500 bo'libdi mana. Sim bitta tuqqan shekilli emas. Xonaxon. Assalomu alaykum Qarosqon Chorvan aziz obunachilari. Namangan viloyati Uch tumani Yonqo'rg'on mol bozoridan o'z video syomkalarimizni olib boramiz. Kanalga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aka nech pul bo'ldi novoz? Nech pul bo'libdi aka? 7 million bo'libdi mana shu novoz. Mana shu xonajimiz 10 million 300 ming so'm bo'libdi. Novoz aka 10 million 300 ming. Akam nech pul bo'ldi xonajon? 7,5 million bo'libdi mana. Bo'ylari 125 atrofida. 16 million bo'libdi mana. Bitta tuqqan 5 oylik xona. Bo'g'oz ekan 5 oylik. Akam nech pul bo'ldi? 18 million. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz ekan. Tug'ishga yaqin shekilli. Ukalar yana bitta qirg'iz buqa kelyapti mana. Akam novoz nech pul bo'ldi? 28 million bo'libdi mana. 125 atrofida bo'ylari. Aka nech pul bo'ldi? 15 million bo'libdi mana. Mana yana bitta ko'chat novoz kelyapti. Aka novoz nech pul bo'ldi? 15 million bo'libdi. Bo'ylari o'sha 1.7, 1.8 atrofida. Zo'r aka, buyuring nasib qilsin. Oyoqlari yo'g'on, qirg'iz novoz. Nech pul bo'ldi aka unajon? 11 million bo'libdi ashxonajonimiz. Abdulaziz aka nech pul bo'ldi? 14 million bo'libdi mana. Aka nech pul bo'ldi? 38 million bo'libdi. Nechga keldi aka to'rasiga? 640 kilo ketdi. Bo'ylari 140, 145 atrofida. Aka nech pul bo'ldi to'rasiga? 6 tasi. Nech pul bo'ldi aka 6 tasi? 62 dan bo'libdi to'rasiga 6 tasi. Mana boyagini shiraylari.